Jo'rajon, ha, bilasanmi, men bu kunni qancha kutdim? 6 oy kutdim, naq 6 oy bu qish kelishini. Endi mana kompot ichaylik. Ya yasha, Jo'rajon, men ham borku qish kelishini intiqlik bilan kutdim. Olib kelchi, Jo'ra. Oh, Jo'ra, yomon zo'r ish qilsan. O'zi anchadan beri kompot ichaman deb borku kutib yurdim, Jo'rajon. Ey. Ey, astaroq gapir, inam bilmas, ne o'ldiradi agar. Sovuqda ichmanglar dedi, shamollab qolasizlar. Ham siyib qo'yasizlar kechqurun dedi. Ma, qo'y qani. Hech narsa qilmaydi, Jo'ra. Siyib qo'ysang borku, kul chayib qo'ysa qurib ketadi. A, buni yozda ichmasak, qishda ichmasak, qachon ichamiz o'zi? Ey, sovuqda zo'r ketayotgan, yaxtayqin, ha? Ey, yaxtayda zo'r ketaykan. Ey. Bizdan inamiz alla ekanda sovuqda ichmadi. Buni borku bonkasi bilan jo't. Agar inam ko'rib qolsa borku, seni ham joradi, meni ham joradi. Qo'shib bonkani ham joradi, bilding? Ha, bo'ldi, Jo'ra. Ey, sizlarkida shoptalimi, zoldarimi kompot yo'qmi? Ha, bizakida bor oltitagina. Ichaylik bir kun. Ha, uni borku enam yangi yilga olib qo'yibdi. Ey, yaxta kompot ichma ekan, bilasan, behobga. Ye, inam ko'rib qoldi-ku. Ina, a buni yozda ichmasak, a qishda ichmasak, a qachon ichamiz bo'lmasam? Anor anor biya bi boli.